Farg'ona moshina bozoriga chiqdik. Bugundan boshlab YouTube kanal ochdik. Ya'ni bugun 26-apreldan boshlab YouTube kanal ochdik. Yurg'izyapmiz. Tiko bozorida Tikolar hozir narxlarini bitta-bitta ko'rsataman. Like bosib turasizlar. Yili nechi? 99. Puli-chi? Bir ming sakkiz yuzdan tushib beramiz. 1800 dan tushib berasiz. Xo'p, kraskasi qanaqa? Kraskasi tomdan past освежить bo'lgan aka. Освежить bo'lgan. Holati yaxshi. Hech qanaqa расход i yo'q. Kelishamiz. O'ziga mosab oladi olgan odam. Egalagan so'zini charchang. Telefon nomeringiz nechi? 91lik. 91lik 653 653 ha 0353. 0353. Like bosib qo'yasizlar akaga. Rahmat aka. Xo'p, ko'k Farg'ona moshina bozoriga o'rtoqlar 99-yil Tiko'm sotuvga chiqdi o'rtoqlar, variantga beraman deyapti. 500 dollarga variantga beraman deyapti. Bitta like bosib, obuna bos. Salon holatlari. Chexoli bor, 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 magnitofon. Holati zo'r. Olasiz-u, minasiz, mazza qilib minib yuraverasiz buni. Holati ya'ni holatda sasaynasi zo'r. Motor holatlari, motorida korobkasida umuman ishi yo'q. Ha, motorni qarang qanaqa. Akkumulyatori, ruli gidrolika. Mashinamiz benzinda yurib to'rtta ekranda ko'rib turgan raqamlarga aloqaga chiqinglar. Tan narxini ham o'sha kelishib olsalar aytaman deyapti variantga. Bitta like bosib obuna bo'lamiz. Ham Tiko bozorida yuribmiz. Yana bitta tiniq holatda Tiko chiqib qoldi. Chiroyli sakkiziga to'rtta yumshoq balloni bilan kolonkasi bor, a? Yili necha dedingiz? 99-yil. Kraskasi освежить bo'lgan. Yo'qmi? 40% bor. Qayerda mashinasi? Quvasoydiki. Narxi qancha? Narxi, narxi. Narxi 2000 tushib berasiz. Kolonka qoladimi bonusga? Kelishib ketsa qolaveradi. Kolonkasi yaxshi ekan, zo'r chiqaryapti ekan. Omali yo'lda ketsangiz akkumulyator o'tirib qolishi mumkin bu kolonkani quvvatiga. O'tirmaydi. Xo'p, telefon nomeringiz necha, narxi nechi pul? 2000 kelishamiz. 93lik 267 20 60. Aloqaga chiqaverasizlar akaga. Like bosib qo'yasizlar. Ketdik, saqlang. Ko'k tili nechi buni? To'yga ketdimi egasi? Bunisi yili nechi? Dehqon o'zizni mashinasi. Polshalik bolalarniki. Orzani. Oldini ochib berasizmi? Motorlari zo'r ekan. Yili nechi? 98. Kecha yangi balon. Kraskasi-chi? Kraskasi yarim 50%. 50%. Ustini o'zi hamma. Ustini o'zi to'rtta yumshoq baloni, holati yaxshi. Yangi chexol qo'yil. To'rtta yangi balon qo'yilgan. Narxi nechi buni? 2,5 ming kami bor. 2,5 ming kelishamiz. Telefon nomeringiz nechi? 91lik 91lik 8 668 950. 49 51. Like bossak aloqaga chiqaverasizlar. 2002 kraskasi-chi? Oldi kapot tevasida bor xolos. Yurgani qancha? Yurgani mana shu arqa kapotda zamoy tagiga 111 ming yurgan. Xo'p, puli nechi pul? pul 3,5 ming. 3,5 ming. Kelishamiz. Telefon nomeringiz nechi? Nimaga? Ha, videoga qo'yyapmiz internetga. Yo'q, Ha, internetga siz ekanman deb. Yil nechi buni? 2001. 2001 kraskasi-chi? Kraskalar top-toza. Toza. Top-toza. Ye ye ye. 3,5 ming kami. 3,5 ming kami bor. Gaz dokument ham yo'q. Ha, gazi ham bor. Toza ekan bu Tiko, e. Tiko mashina bozorida qarang. Spark richagini qo'yib qo'ydingizmi? Mana richagini qo'yib qo'ysiz. Spark richagi. Holati yaxshi. Hech qanaqa расход i 3,5 ming dollar deyapti. 3,5 mingga lekin Nexia ham beradi, a? 3,5 ming kami bor. Parapanlari ham bor ekan. Parapanga ruxsati bor. Parapan dokument hamma yo'g'i bor. Telefon nomeringiz nechi? 90lik 535 48 66. Buni yili nechi metani bo'lgan mashinani? 2003. Yo metan qo'yib olasan deb qo'yib qo'ygansiz. Ha, olib tashlagan. Ha, ruxsatnomasi yo'q. 99 da yilini. 2003. Ha, 2003. Kraskasi-chi? Toza. Toza. Puli-chi? 2,5 ming kami bor. Kraskasi toza, 2,5 ming kami bor. Telefon nomeringiz nechi? 94lik 012 94 00. Aloqaga chiqaverasizlar. Qayerda mashinasi bu? Qo'qondan kelibdi, qarang. To'rtta ko'k tekoyimiz bor. Bu bolani tanib olinglar mana YouTube'dagi aholi. Bu bola Belarusdan kelgan o'zbek bola. Polsha, polshalik bola. Polshalik bola. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Qani? Tikolar qarang, ko'pligini. Bozor rosa ko'p tiko chiqdi. Ya aka, assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi, yashaysan? Aka, assalomu alaykum. Siz? Assalomu alaykum. Aka, sizlar yaxshimi, yashaysan? Sizlar yaxshimi? Xo'p. Bo'mi? Yili nechi buni? 99. Oldi orqalari butun. O'zingiz yilingiz nechi? Assalomu alaykum. Ha. Ha, o'rtag'iz. 99 dedingiz buni yilini? Kraskasi qanaqa 99? 20% kraskasi bor. Ikkita eshigida narxi qancha? 2100dan tushib beramiz. 2100 kelishamiz. Kelishamiz. Generalni yozib berasiz. Yozib beramiz. Tashladi mashinasimi bu? Bunisining nechimi ko'kini? Ko'ki 2002-yil. 2002-yil. Motorlarda umuman ish yo'q. Motor hadoyda ish yo'q. To'rtta yangi. Qo'llarigacha shumka bo'lgan. Aha, Pultlari bor. pultlari bor. Yana nima qobiliyati bor? Nechi pul narxi? Ha, ha, ha. Oxirini ayting, oxirini. Mingmi oxiri? 1000 dollar oxiri. Ha, shu deyapti. Oxiri 24 ga beramiz. Oxirgi 2002 bitta 2400 ga bitta qanata kraskasi bor xolos. Telefon nomeringiz nechi? Ikkalasiga. 94lik 94lik 206 206 0009. 0009. Ha, Belarus bolani eslab qolyapsizlar. Bo'ldi. Polsha. Xo'p. Qizil dini nechi? 99 kraskasi. Atroflarda bor. Atroflarida bor. Puli qancha? 2000 deyapmiz kam. Kelishamiz. Generalni yozib berasiz. Telefon nomeringiz nechi? 90lik 532 0027. Aloqaga chiqaverasizlar. Qayerda mashinasi? Quvani boshi. Quvani mashinasi, Quvali obunachilarimiz. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Xo'p, yuro Zonte deb bolani videoga olaylik. Yili nechta o'zingizni? 98. O'zingiz 99. Sizdan bir yosh katta. Assalomu alaykum. Kraskasi qanaqa? Kal boshidan chat chiqur ustoz. To'g'ri. Assalomu Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizlar yaxshimi o'ynayapsiz, sarcha? Kraska aka bilmaymiz. Tomida yo'q lekin. Tom. Mana bu qanotda ham yo'q aka. Nechi pul bu? Endi nimani qiz deyapman-da Ha, aka. bu. Tez jon aka. Puli nechi pul? 2000 dan tushib beramiz aka. Men borgan joyingizdan borib kelsiz bo'lar ekan, ikkalamiz bir xil ekan. Spravka olsak bo'l. Ha, darvozadan ag'aga borib keldim. Xo'p, narxi qancha? 2000 dan tushib beramiz. 2000. Yili necha dedingiz? 98. 98, tomida kraska yo'q xolos. Ha. Qolgan joyi toza. Tomdan pastiga olaversin, bor, atrofida ham yo'q joylari bor. Generalni yozib berasiz. Yozib beramiz-da. Yozib berasiz. Qayerda mashinasi? Marg'ilonniki? Marg'ilonniki. Xo'p, telefon nomeringiz necha? 90lik 90lik 787 787 1878. 1878. Bu bola bonus. Keling. Bir Uyga. tomchi bir rasxod qilmaydi. Bir tomchi rasxod qilmaydi. Nima yo'g'i joyida. Qana ma'noda endi bir tomchi? Tiriq qaytmaydi. Ha. Xo'p. Yili nechi buni? 2001 kraskasi-chi? Sizingiz? 50 50. Kraskasi 50 50 ekan. Ha. Xo'p, yurgani qancha? Chiqib qolgan o'zini ya. Xo'p, 99 yilini? 2001. Ha, 2001 dedingiz, generalni yozib berasiz. Parafani bor. Bu rangi qanaqa bu? Nima degan rang bu? Pepelni? Ha, Tiffany. Tiffany. Tiftel degan svet ekan. Narxi nechi pul? Narxi nechi pul? 1100 dan? Ha, 2200 dan. Telefon nomeringiz nechi? 97lik 665 60 00. Aloqaga chiqaverasizlar. Bo'ldi. Yili nechi buni? 99. Assalomu alaykum. Kraskasi-chi? Tomdan past ustida. Tomdan past ustida. Detallar alishmagan. Ha, detal alishgan smartfonini qo'yib qo'yishsiz. U detal bas. Ha, bu detal basa. Bu material, ha? To'rtta dona ustida mana shu mashina. Puli nechi pul deyapti? 2000 kami bor. Gazi bormi? Benzini bor. Oldilari chiroyli. Xo'p, narxi 2200. 2000. 2000. Dan tushib beramiz. 2000 dan tushib beradi. Telefon nomeringiz necha? 91lik 111 37 37. 91 111 37 37. 600 bilan variantdan kelishaveramiz. 600 dollar puli bor, variantga berasiz. Kelishaveramiz. Yomon ekan, mana 600 dollar variantga ekan. Ana sizlar so'ragan mashina chiqdi. Bosib yuboradigan joyi olman, ha? Bo'ldi. Hozir kelaman, aka, siz bilan gaplashamiz. Mana qilaveraylik. Xo'p. Bu nima qilyapti uni bola? Analiz olyaptimi? Ho. Ha? Ha, o'taman, o'taman. Yili nechi buni? 2000-yil. Kraskasi. Aka, assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Aka, bir narsa oqtaryapti deb o'ylayapman. Dori bor qo'yganmiz. Xo'p, kraskasi qanaqa? Tomdan past aytmadi. Oldi orqa butun. Qayerda mashinasi? Qo'qonni mashinasi, Qo'qonli obunachilarimiz mashinasi ekan. Xo'p, narxi qancha? Narxi 2000 kami bor. 2000 kami bor, kelishamiz. Qanchaga ish bitadi endi? 1700 naqd sanasa berib yuboramiz. 1700 naqd qilganlar ham bo'ldimi? 1,5 qilishyapti. 1,5 qildi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Telefon nomeringiz necha? 77 77 lik 351 42 351 42 62. 62. Like bosib pastlarga. Bo'ldi. E, o tekoda olaylik, uzgun.